San sanmisan? Bu nima chekib o'tiribsan? Tuppa tuzuk bola eding san. Qanaqa baralashib qolding bunaqa narsalarga? Uydagi muammolarim, do'stlarimni xiyonati, mani tashlab ketgan qizimni deb man shu yo'llarga kirib qoldim. O'rtoq, o'zimni hayotim, o'zim bilaman, aralashma. O bu yo'lni oxiri-yu, o'lib ketasan-u jinni. Manga achinmay qo'yur, o'lsam o'laveraman, manga уже farqi yo'q. Bechora ona sani shu yoshga yetkazgunlaricha qora sochi oqarib, tini yuziga xunuk ajilla tushdi. Asan? Onanglar sani deb kimlarnidir oldida sarg'ayib turgani esingda yo'qmi? O'shanda o'zingga nima deb va'da bergan eding? Manga qara, u ko't, ozgina erkak bo'lgan. Накинула лентыку, как кольчугу.